Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugungi mavzuyimiz gen muhandisligi asoslar. Bugungi mavzuyimizni quyidagi rejalar asosida yoritib olamiz. Birinchi rejamiz molekulyar biologiya gen muhandisligining poydevori, molekulyar biologiyaning rivojlanish tarixi. Ikkinchisi, nukleik kislotalarning strukturaviy va funksional xususiyatlari. Uchinchisi, bakteriya klonlari va shtammlarini olish. To'rtinchisi esa transformatsiya va transduksiya hodisasi, transpozonlar haqida ma'lumot. Va beshinchisi gen muhandisligi fermentlari, plazmidalar. Ushbu genetik muhandislik fanimizning maqsadi genlarni tabiatda uchraydigan yangi birikmalarini genetik va biokimyoviy usullar yordamida maqsadga muvofiq ravishda o'zgartirishga aytiladi. Shuningdek, gen injenerligining asosiy maqsadlaridan biri ularni har qanday o'simlikni, hayvon yoki inson organizmidagi irsiyatni o'zgartirishga, irsiy xususiyatlarni esa kombinatsiyalangan holda yangi organizmlarga aylantirish maqsadlari turadi. Fanimizning bir muncha vazifalari bor. Bu fanimizning maqsadlari to'laligicha vazifalarni ham o'z ichiga maqsad qilib, yo'ldosh qilib olgan. Shunday vazifalarimizdan bittasi genlar ustida turli muolajalar o'tkazish. Bu usul meditsinada, ya'ni tabobatda, qishloq xo'jaligida genoterapiya usuli deb ataladi. Yoki genlarni qidirib topish. Qishloq xo'jaligi biotexnologiyasida bizga eng qimmatli bo'lgan, qimmatli xususiyatlarga ega bo'lgan genlarni qidirib topish. Shuningdek, ularni qirqish, ulash, ko'chirib o'tkazishga, natijada esa genlar bankini to'plashga erishish maqsad yoki vazifa, asosiy vazifa qilib olinadi. Genlar bankini to'laligicha namoyon qilish yoki ularni shakllantirish uchun har qanday genlar ustida manipulyatsiyalar bajarish yoki ularni asosiy genlarini qirqib olish, to'plash, ulash kabi vazifalar turadi. Keyingisi, aynan hozirgi rivojlanayotgan gen muhandisligining retsipient, ya'ni genni qabul qilib oluvchi organizm yadro apparatiga ushbu organizmga tegishli bo'lmagan alohida genlarni regulyatsion boshqaruvchi ketma-ketliklar asosida kiritish. Shuningdek, yaxlit xromosomalar, alohida organellalarni ko'chirib o'tkazish yoki to'qimalarni ko'chirib o'tkazish. Bir-biriga qo'shish orqali yangi organizm shakllarini yaratish vazifasi turadi. Molekulyar biologiya gen muhandisligining poydevori deb ataladi. Nima uchun? Chunki biologiyaning rivojlanayotgan sohalaridan biri bo'lgan molekulyar biologiya, ya'ni ko'zga ko'rinmas bo'lgan genlarni tutuvchi, genlarni o'rganuvchi fanimiz bu molekulyar biologiya fanidir. Molekulyar biologiya fani gen muhandisligining albatta poydevori sifatida o'rganiladi. Nima uchun? Chunki molekulyar biologiya irsiy axborotlarni o'zgarishiga sabab bo'luvchi nukleotidlar ketma-ketligini o'rganadi va nukleik kislotalar kabi molekulyar darajadagi birikmalarni o'rganuvchi fan hisoblanadi. Bu fanning rivojlanish tarixiga ahamiyat beradigan bo'lsak, albatta bu jajji kenja fanlarimizdan biri hisoblanadi. Demak, 2 asrdan beri rivojlanish tarixiga ega. Nazar soladigan bo'lsak, 1868-yilda nemis ximigi Mischer birinchi bo'lib yiringdagi leykotsitdan nukleik kislotani ajratib oldi. 1869-yilda ximik Altman achitqi nukleik kislotasini ajratib oldi. 1892-yilda ximik Lilienfeld tima nukleik kislotalarini ajratib oldi. Amerikalik James Watson va Angliyalik Francis Cricklar DNK strukturasini aniqladilar. Bu strukturani tamomiy ravishda 1970-yilda Jack Griffiths va James Bonner ko'rishga, ya'ni elektron mikroskop ostida uni ko'rishga va uni
tahlil qilishga erishdilar. Shundan keyin gen muhandisligi fani ilg'or darajada rivojlanishni boshladi. Nukleik kislotalarning ahamiyatlilik darajasi shundaki, irsiy axborotlarni nasldan naslga olib borishda yoki har qanday axborotlarni naslga irsiylanishida nukleik kislotalarning o'rni katta. Ya'ni asosiy vazifani nukleik kislotalar bajaradi. Shuning uchun ham ularni nukleotidlar, ya'ni nukleik kislotalarning ishchilligi tarzida o'rganishimizga asos bo'ladi. Demak, nukleotidlarning tuzilishi asosan azotli asoslar, uglevod, pentoza, fosfor kislotasi qoldiqlaridan iborat. Nukleik kislotalarning tarkibi, demak, ikki turdagi nukleik kislotamiz bizga ma'lum bo'lib, bular ribonukleik kislota va dezoksiribonukleik kislotalar bizga ma'lum. Bular yadroda joylashgan bo'lib, irsiy axborotni nasliy irsiyatni irsiylanishiga asosiy sababchi bo'ladi. Bular mana yuqorida aytganimizdek, qiyosiy xarakteristika, ya'ni ularni farqini biladigan bo'lsak, demak, dezoksiribonukleik kislotamiz, bu esa ribonukleik kislota. Ikkalasi ham biologik polimer modda hisoblanadi. Uni DNKni monomerlari nukleotiddan, RNKni ham monomerlari nukleotiddan iborat. DNKmizni 4 xildagi azotli asoslar adenin, timin, guanin, sitozindan tuzilgan. RNKmiz esa adenin, guanin, sitozin, uratsil. Demak, DNKmizni komplementar juftliklari adenin, timin, guanin, sitozin. RNKmizning komplementar juftliklari esa adenin, uratsil, guanin, sitozin hisoblanadi. Keyin ularni joylashgan joyi DNK yadroda joylashadi. RNKmiz esa yadro sitoplazmada ham joylashishi mumkin. Vazifasiga ko'ra irsiy axborotni saqlashga o'z vazifasini qilib olgan bu DNK, ya'ni dezoksiribonukleik kislota hisoblanadi. Irsiy axborotlarni saqlash va tashish esa ribonukleik kislotaning vazifasi hisoblanadi. Demak, uglevodli dezoksiriboza, buni uglevodi esa riboza. Shu bilan farqlanadi. DNKga alohida to'xtalib o'tadigan bo'lsak, irsiy ma'lumotlarni saqlaydigan bu nukleik kislotamiz ikki zanjirli o'nga buralgan spiral zanjir. Mana sizlarga rasmi ko'rsatilib turibdi. Zanjirlarini turli tomonlarga yo'nalgan. Shuni hech qachon esdan chiqarmasligimiz kerak. Va diametri 2 nanometrdan. Biopolimer nukleotidlari monomerlari hisoblanadi. Spiralning qadami 3.4 nanometrga teng. DNK zanjirida spiralning har bir o'rami 10 juft nukleotid, har bir nukleotid esa 0.134 nanometrga teng. Yadro xloroplast va mitoxondriyalarda joylashgan. DNK replikatsiyasi. Demak, bu tushuncha Messisonning 58-yildagi o'zini qoldirgan asarlarda keltirilishi, bu 2 marta ko'payishi DNKning, ya'ni irsiy bo'lgan nukleik kislotalarning 2 marta ko'payishiga DNK replikatsiyasi deyiladi. Bu asosiy prinsiplari, demak, matritsalilik va komplementarlik. Prinsiplari shulardan iboratki, antiparallellik, bular hech qachon o'zgarmaydi. Demak, shu tamoyillar asosida 2 marta ko'payishga erishamiz DNKni. Va oxirisi esa polikonservativlik. Bu tamoyillar har doim
DNKni 2 marotabaga ko'payishiga asoslanadi yoki asos sifatida xizmat qiladi. Sharoitlar. Albatta DNKni to'laqonli 2 marta ko'payishiga, ya'ni replikatsiyasiga ma'lum sharoitlar yaratilishi kerak va zarur. Tashqi yoki ichki omillar ta'sirida bu tamoyillar yoki sharoitlar buzilganda unda har xil organizmdagi o'zgarishlar vujudga keladi. Xuddi shunday sharoitlardan bittasi DNK matritsasi, nukleozid trifosfatlar, fermentlar, energiya va muhitlarni mosligidir. Bu sharoit va tamoyillarning prinsiplarining o'zgarishiga yuqorida aytganimdek tashqi va ichki omillar sabab bo'lib qolishi mumkin. Shunda organizmda o'ziga xos bo'lmagan xususiyatlar ham vujudga keladi. RNK turlari bilan tanishamiz. Axborot RNKsi matritsasi o'zida oqsilni birlamchi strukturasi to'g'risidagi axborotni sitoplazmaga yetkazadi. Bu RNKlarni umumiy hujayradagi miqdorini 5% ni tashkil etadi. Transport RNKsi esa oqsil biosintezida aminokislotalarni ribosomaga tashiydi. Bu 76, 85, 90 nukleotidlar izchilligidan iborat bo'lgan ribonukleik kislota hisoblanadi. Hujayrada to'laligicha ribonukleik kislotalarning umumiy foizini 10%nigina tashkil etadi. Ribosoma RNKsi esa bu asosan ribosoma strukturasini tashkil etadi. Bu eng katta nukleotidlar ketma-ketligiga ega bo'lgan ribonukleik kislota, ya'ni RNKning turi hisoblanadi. Bu 3500 ta nukleotiddan tashkil topgan hujayra RNKsining katta qismini. Nukleotidlar ketma-ketligi ko'p bo'lganligi sababli hujayrada 80-85%ni tashkil etadi. Va mitoxondriya RNKsi ham mavjud bo'lib, bu hujayrada o'ziga yarasha funksiya vazifani bajaradi. Sizlar bilan mana Franklinning 1953-yilda DNK-gramma asosida ko'rgan DNKsining suratini ko'rishimiz mumkin. Organizmning irsiy xususiyatlarini o'zgartirish bilan birgalikda transgen o'simlik va hayvonlar yaratish va ularning klonlarini olish imkoniyati mavjud. Bu maqsadga ko'ra gen muhandisligining asosi hisoblanadi. Gen muhandisligi texnologiyalari uslublari yordamida biz hayvon, o'simlik yoki insonlarning irsiy o'zgaruvchanligini yaratishimiz mumkin. Yoki genlariga boshqa yot begona genlarni ham kiritishimiz mumkin. Bu insonlarda har qanday axloqiy darajada ishlashni taqozo etadi. Va bu qatorda bir muncha o'zi qarorlar qabul qilingan. Shu qaror qonunlardan cheklanmagan holatda, chiqib ketmagan holatda amallarni bajarishga majburmiz. Bu mexanizm bilan RNKning yig'ilishi amalga oshadi. Faqatgina ikkita spiral emas, balki bitta spiral. Bu jarayon transkriptsiya deyiladi. Bu hammasi molekulyar darajada bajariladigan laboratoriya usullarida qo'llanadigan metodlar hisoblanadi. Shuning uchun bu qonunlarni albatta bilishimiz shart. Hujayradagi axborot oqimini matritsa sintezining reaksiyalari amalga oshiradi. Ya'ni DNK replikatsiyasi irsiy axborotni qiz hujayralarga uzatish uchun kerak. Transkriptsiya esa hujayra yadrosida informatsion RNKning sintezi va translyatsiya, ya'ni ribosomalar yordamida informatsion RNKda oqsil zanjirlarining yig'ilishi. Bu irsiy axborotni tashilishini biokimyoviy ta'rifi hisoblanadi. Bizda albatta o'sha replikatsiya jarayonlarida nukleik kislotalarimizning irsiy axborotlarni irsiylanishi
yoki tashilishida mana riboniklein kislotalarining vazifalarini bajarishlarida albatta fermentlar ishtirokida. Bu bizga eng kerakli bo'lgan sharoitlardan biri hisoblanadi deb yuqorida aytib o'tdim. Demak, bizga zarur bo'lgan yoki gen muhandisligimizda ham tabiiy yo'l bilan ketadigan jarayonlarni sun'iy laboratoriya sharoitida olib borganimizda ham fermentlarga biz murojaat qilamiz. Bizda eng ko'p qo'llaniladigan, demak, DNK polimeraza, DNK ligaza va restriktaza fermentlari mavjud. DNK polimeraza fermentimiz, demak, har xil teskari transkripsiya yoki revertazalar. DNK ligaza esa T4-fagini DNK ligazasi yoki restriktaz DNK ligaza RNK ligazalardan foydalanamiz. Restriksion enzimlar, ya'ni fermentlar, bular nima uchun bulardan foydalanamiz? Chunki, masalan, restriksion fermentlardan foydalanadigan bo'lsak, ular o'ziga xos bo'lgan nukleotidlar ketma-ketligini, izchilligini tanigan holda genlarni kesishimiz mumkin. Ulash uchun esa DNK ligaza fermentidan foydalanamiz. Shuning uchun ham restriksion fermentlar enzimlarni yaxshi o'zlashtirishimiz kerak. Bu yerda mana EcoR1 fermentining bizga ma'lum bo'lgan va taniydigan nukleotidlar izchilligi keltirilgan. Va shunday fermentlarimizdan BAMH1 bu nukleotidlar izchilligini tanigan holda kesadi. Va shu kabi bir qancha fermentlarni bilib o'rganishimiz mumkin. Fermentlarning vazifalari, demak, mana yuqorida aytgandek, DNK ligaza, DNK bo'laklarini bog'lash bilan, nukleazalar esa keraksiz moddalarni degradatsiya qilish bilan va begona molekulalardan himoya qilish. Shuningdek, yot bo'lgan genlarni kesish bilan o'z vazifasini o'taydigan nukleazalardan iborat. Nukleazalarning ikki xil tipi bor. Bu ekzonukleazalar va endonukleazalar. Ekzonukleazalar DNK molekulalarini 5-chi yoki 3-chi erkin uchlardan boshlab gidrolizlaydi. DNK endonukleazalar esa DNK molekulasini bog'laydi yoki halqasimon DNK molekulasining ichki ketma-ketlariga boshlab parchalaydi. Yuqorida aytgandek, EcoR1 restriksiya fermenti mana shu ko'rinishda, ya'ni yopishqoq uchlar hosil qilib kesadi. Asosiy vektor konstruksiya. Vektor konstruksiyalarimiz gen muhandisligining asosi hisoblanadi. Nima uchun? Chunki yot begona genni biror bir genga kiritayotganimizda, albatta o'sha joydagi genni to'g'ridan to'g'ri, masalan, o'simligimiz qabul qilmasligi mumkin. Chunki u yerda restriksion fermentlarimiz, nukleazalarimiz o'z ravishida o'zining funksiyasiga asosan yot begona genni parchalab kirib tashlaydi. Shuning uchun ham biz kiritayotgan genlarning ekspressiyasini ta'minlash maqsadida vektorlarga murojaat qilamiz. Vektorlar bular biz kiritayotgan yangi genni maqsadga muvofiq kiritayotgan genimizni ekspressiyasini, davomiyligini, irsiylanishini bizga ta'minlab beradi. Bulardan asosan plazmidalardan foydalanamiz. Plazmidalar bizga ma'lumki, bakteriyalardan olinadigan ikkinchi turdagi irsiy axborotni saqlovchi DNK hisoblanadi. Yoki faglardan, yoki kasmidlardan foydalanishimiz mumkin. Xulosa qilib aytadigan bo'lsak, gen muhandisligi retsipient organizmga tegishli bo'lmagan yangi genlar ketma-ketligini kiritish, yaxlit xromosomalar, alohida organellalarni ko'chirib o'tkazish yoki hujayralarni bir-biriga qo'shish orqali organizmlarni yangi shakllarini olishni imkoniyatini beradi. Agrobiotexnologiyada qishloq xo'jaligida sohasida bir qancha transgen o'simliklar olingan bo'lib, aynan shu uslublar bilan tadqiqotlar olib borilgan. Masalan, sho'rga chidamli, issiqqa chidamli, har xil stress omillariga chidamli bo'lgan o'simliklarni yoki yaratish yoki rayonlashtirish kabi maqsadlarda ishlatiladi.
Gen muhandisligi fermentlari esa DNK molekulalari bilan turli xil muojalarni o'tkazishda yordam beradi. Ularni tegishli joydan qirqish, turli xil bo'laklarni ulash tabiatda mavjud bo'lmagan yangi xildagi ketma-ketliklarni sintez qilishda alohida tamoyillarga va sharoitlarga asoslangan holda. Aynan laborator sharoitlarida bu jarayonlarni olib borishimizni taqozo etadi. Gen muhandisligi biotexnologiyaning eng ilg'or sohalaridan biri hisoblanib, hozirgi kundagi yuksak darajada rivojlanish bosqichiga ega bo'lgan soha hisoblanadi. Shuning uchun ham bu mavzuni to'liqli o'rganishimiz kerak. Ushbu mavzuni yoritishda quyidagi foydalangan adabiyotlardan foydalanishingiz mumkin. Shuningdek, mana qo'shimcha adabiyotlardan ham foydalanishingiz mumkin. Savollarga javob olish maqsadida quyidagi nomer bilan Telegram orqali menga murojaat qilishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat.